2021 yıl 2 aprel günü ijtimoiy tarmoqlarda gayini duhini sindirish nomli video lavha tarqaldi va u ko'pchilikning bahs munozarasiga sabab bo'ldi. Xo'sh, aslida nima voqea sodir bo'lgan edi? Haydovchi nima uchun bunday harakat qildi? Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ushbu holatga oydinlik kiritdi. Ma'lum bo'lishicha, 2021 yil 31 mart kuni yo'l patrul xizmati inspektori serjant Abdusalom Abdurahimov Tor R6 Toshkent Chimyon avtomobil yo'lining 17 kilometrida xizmat olib borayotgan vaqtida svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'iga bo'ysunmay harakatlanib kelgan DAF rusumli davlat raqam belgisi 01K868FB bo'lgan yuk avtomashinasini to'xtatadi va haydovchi 1988-yilda tug'ilgan Asad Sulaymonovga qoidabuzarligini tushuntirib, undan hujjatlarini so'raydi. Ammo haydovchi hujjatlarni berishdan bosh tortadi. Aka, men sizdan hujjat taqdim qilishingiz so'ralmoqchiman. Hozir taqdim qiling. Aka, hujjat taqdim qilyapsizmi? Uzoq tortishuvlardan so'ng haydovchi inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmasdan avtomobilni haydab ketib qoladi. Inspektor aloqa vositasi orqali keyingi chorrahada turgan boshqa bir inspektordan uni to'xtatishni so'raydi va o'zi ham o'sha yerga yetib boradi. Ammo haydovchi bu yerda ham hujjatlarini bermasdan ancha vaqt inspektor bilan tortishib turadi. Uni uyali telefoniga tasvirga oladi. Shundan so'ng inspektor ikki nafar xolis ishtirokida undan yana hujjatlarni so'raydi. Bir marta so'radim oldingizda, ikkinchi marta so'rayman. O'rtoq haydovchi, transportdagi haydovchilik guvohnomasi va haydovchilik guvohnomasini taqdim etasizmi? Avaylir. Men svotku beraman, men bodi kamerada siz yamni qizil chiroqda burganingiz, mana ikkita xolis joyga so'rayman. Haydovchi ancha vaqt qarshilik ko'rsatib, so'ngra hujjatlarni beradi. Unga nisbatan belgilangan tartibda elektron ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Qoidabuzarligiga nisbatan qonuniy chora ko'rilganligi haydovchiga yoqmaydi va u biroz muddat o'tib, qo'lida tosh bilan inspektorning oldiga qaytib keladi. U bilan talashib, haqoratlab, so'kinib, unga hamla qilmoqchidek harakatlar sodir etib, norozichiligini bildiradi. Haydovchi jahl bilan u joydan ketadi. Qibray tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan ushbu fuqaro topib kelindi va u bilan suhbat o'tkazildi. Hujjatlar rasmiylashtirilib, ko'rib chiqish uchun tuman sudiga yuborildi. Sud tomonlarining fikrlarini eshitib, to'plangan hujjatlar va inspektorning bodi kamerasidan olingan video lavhalarini ko'rib chiqib, holatga nisbatan o'zining qonuniy bahosini e'lon qildi. Sulaymonov Asad Ahmadjonovich O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moyida, ya'ni mayda bezorilik huquqbuzarlik sodir etgan deb topadi. Unga nisbatan 15 sutka muddatga ma'muriy qamoqqa olish to'g'risidagi xulosaga keladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 194-moddasi, ya'ni ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik alomatlarini mavjud deb topadi va unga nisbatan bir barobar jarima soladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 34-moddasiga ko'ra bevosita og'irroq sanksiyada ko'rsatilgan jazoni tayinlab 15 sutka ma'muriy qamoqqa olish to'g'risida xulosaga keladi. Qilmishga yarasha munosib jazo berildi. Jahl chiqqanida aql ketishini unutgan haydovchi endi pushaymon. Ammo vaqt o'tdi. Bu pushaymonlikdan endi foyda yo'q. Qizil yondi, razvoratga endi qayrilyotdim. Gay xodim chap qo'lini ko'tarib, o'ng tomonimda mana ikkita Damas turdi. O'sha Damaslarni to'xtatib turibdi deb o'yladim. Gay xodim menga ham to'xtab turdi degan ekan. O'tdi, tushunmay qoldim men, lekin palasani bosdim, bu narsani tan olaman. Palasani yashil chiroqda o'tib olganman, keyin qizilda razvorot qildim, gay xodim o'ngga olib to'xtadi dedi. Qizil chiroqqa yozib yordim degandan keyin o'zidanzgina asab buzilib ketdi. Ozgina to'g'ri jahl chiqdi, ozgina so'kindim ham. Toshni oldimda toshni ko'tardim. Keyin yana qaytarib otib yordim toshni. Lekin urganim yo'q, boshqa qilganim yo'q. Bunaqa narsa bo'lmagan hali. Birinchi marta bo'lishi bunaqa narsa. Xudo xolisa bundan keyin ham qaytarilmaydi. Birinchi marta shunaqa bo'lib qoldi. Uzr so'rayman. Hammadan uzr so'rayman. Gay xodimlaridan, boshqarma boshliqlaridan, hammasidan uzr so'rayman. Inson biror bir ish qilishidan oldin uning pastu balandlarini o'ylashi, qilmoqchi bo'lgan ishini taroziga solib ko'rish kerak. Aks holda uning yakuni aynan uning o'zi uchun sharmandali yakun topadi.